demak 22 savolga qaraymiz 20 g natriy gidroksidni to'la neytrallash uchun massasi qancha bo'lgan vodorod xlorid talab etiladi demak natriy ohash vodorod xlorid bilan reaksiyaga kirishibdi natriy xlorid suvni hosil qilgan 20 g natriy ohashni yigirma grammka natriy ohash to'la neytrallash uchun qancha vodorod xlorid talab qilinadi mana vodorod xloridni qancha talab qilinadi deyapti bunda massasini topaylik yana gram qirq gramm natriy o'ash uchun o'ttiz olti yarim gramm vodrod xlorid talab etiladi yigirma gramm uchun qancha deb topadigan bo'lsak bizada o'n sakkiz butun yigirma besh gramm degan javob kelib chiqadi adashmasam demak topamiz teng o'n sakkiz butun yigirma besh gramm demak o'n sakkiz butun yigirma besh gramm bizada nima talab qilinar ekan vodrodxlorid talab qilinar ekan demak javob o'n sakkiz butun yigirma besh